Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. Kirganimizdan so'ng mana tepada kirish va ro'yxatdan o'tish bo'limi bor. Bizlar ro'yxatdan o'tish bo'limini bosamiz. Bu yerdan 3 ta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Bir boshidan telefon raqam orqali и email orqali. Bizlar buni bir boshidan o'tishni boshlaymiz. Bu yerga mamlakat degan joyga siz turgan mamlakat, Rossiyadami, Qozog'iston или boshqa joyda, mamlakat degan joyga o'shani qo'yasiz. И keyin Melbetni ichida so'mda o'ynaysizmi, dollarda или yevroda. Buni rubl yozsangiz, rubl chiqib keladi. Российский hozir. Ну, desangiz chiqadi, bilmadim qanday yoziladi, lekin bor. И promokod degan joyiga F777 yozamiz. Yozganimizdan so'ng bu yerda bonuslar ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus и 290 ta bepul spin. Bizlar kazino va games o'yinlariga qo'yamiz. Ro'yxatdan o'tish. Mana o'zi bizlarga akkaunt ochildi. Kirganimizdan so'ng pastda menyu bo'limi bor. Keyin tepada mana настройка bo'limi bor, undocha turibdi. O'shanga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana sozlamalarda hisob to'ldirish ham bor, balans to'ldirish. Buni endi ikkita video qilganim yo'q, balansda ham to'ldirishda yoki chiqarishda bitta videoni ichida hammasi. Mana hisobdan pul yechib olish ham bor. Bizlar keyin yana tepaga bosamiz, odamchani ustiga. Keyin ma'lumotlarni to'ldiring. Bu yerga misol Hasanov yo'q. No, Hasanov ismga misol Husan yozamiz. Endi familiya ismingizni men bilmayman. O'zingiznikini to'ldirasiz. Otasini ismi degan joyi berish shart emas. Tug'ilgan sanasini o'zingizni tug'ilgan sanangiz. Men taxminan yozdim. Tug'ilgan joyi, viloyat, hujjat, raqam, seriya ular to'ldirish shart. To'ldirish shart emas, почти mana bu seriya raqamlar, ну, вообще не надо. Keyin saqlash, to'ldirib bo'lganimizdan keyin saqlash bosamiz, mana profilni tahrirlash, ma'lumotlar muvaffaqiyatli saqlandi. Ну, o'shani uzr, men o'zbekchani uncha bilmayman. Ну, yozuvlarga o'qish sal problema. O'zi mana ma'lumotlar to'ldiring deb to'ldirib bo'lganimizdan so'ng mana yerda telefon raqami olsak bo'ladi. И parol, и email. Men o'zi kirilcha o'qiyman. O'zbekcha ro'yxatdan o'tishda qilib bering degani uchun qilyapman. Bu yerda telefon raqami olsak bo'ladi o'zimiznikini. Bundan chiqqanimizdan so'ng birinchi depozitimiz uchun 215 million so'm bonus beradi. Bu yerdan 290 ta bepul spin ham beradi. 290 ta bepul aylantirsak bo'ladi. Eng kam depozit 300 ming so'm. 290 ta mana bu aylantirish beradi. Hammasidan bepul. Hammaga omad. Promokodimiz F777.